Necha bo'ldi bola? 41 ketdi. 4 million 100. Bolasi nima ekan? Qo'chqor? Baraka toping, topibdilar 41 ga. Aka qancha bo'ldi bu? Assalomu alaykum. Qancha bo'ldi jiyan? Xolaniki beradi. Xola qancha bo'ldi bu? 28 berur. Qo'chqormi? Uchta mashina. Qo'chqor. 28 2 million 800. Baraka toping mana. Assalomu alaykum, hormanglar. Yaxshimisiz? Charchamasizlar mana. Tog'a assalomu alaykum. Nima qaytdimi? Qanchadan? 25 dan qaytdi sigir. Voy sigiri. Sigir zo'r. Qancha bo'ldi qo'chqorlar aka? Buzoq mana. Bola sigir bolasi-ku bu. Aka qanchadan bo'ldi qo'ylar? 31,5 24 bo'ldi. 31,5 24. Молодец, barakasi. Qo'chqorlar qancha bo'ldi aka, qo'chqorlar? Yo'q aka. 5 million. Assalomu alaykum. Hormang, yaxshimisiz? Mana qo'chqor. To'q, qo'ylar qancha bo'ldi? 31 bo'ldi. 31. Mana kichkinasi. Bunisi. Buni bilmadim. Ha, bu yog'ini bo'ldi, bo'ldi. Charchamanglar. Ona bola qancha bo'ldi do'stim? 19 dan qaytdimi? 19 dan qaytdi bu yoq mana. Onasi va chuchuk va bolasi. Bola urg'och ekan a. Aka qancha bo'ldi? Assalomu alaykum. 14,5. 14,5. Bo'g'ozmi? 14,5 ga bo'g'oz sigir ketdi mana. Молодец. Murojaat aka. Voh, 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 voh. Ey, hormanglar aka, assalomu alaykum. Qo'zilar qanchadan bo'ldi aka, qo'zilar? Yomon yiqildi bechora. Yurmas ekan, qaysarroq ekan bu. 18 dan 1 800 dan ketdi mana. Qo'chqormi, urg'ochimi? Urg'ochi. Mana barakasi bersin aka. Yomon baqirar ekanmi? Assalomu alaykum. Qancha bo'ldi aka bular? Qancha? 5 million bo'ldi, uchalasi qo'chqormi? Urg'ochilar 5 million bo'ldi ana. Cho'ntagini qappaytirib graf sotib olishgan dedi. Aka qancha bo'ldi qo'zi? Ona bola qancha? 6,5 millionga ona bola mana. Ha, hozirgi-yu bu. 6,5 ga katta bola. Aka charchamanglar, gap yo'q, zo'rini olibsiz. Qancha bo'ldi qo'zilar jiyan? 32 bo'ldi, 32 ga shohri degan bo'lyapti. Qo'chqormi bilan? Молодец, barakasi. Qo'chqorchalar. Barakasini bersin, zo'r. Aka qancha bo'ldi sigir? 15. Qancha bo'ldi aka bunisi? Qaytardik aka. Qaytdimi? Ha, mayli, mayli, barakasi. Qancha bo'ldi aka qo'yimiz? Qaytdimi Ravi? Aka. Assalomu alaykum. Qancha bo'ldi ekan bu? 37 ekan. Qo'chqora? 37. Taka bormiki? Shef, assalomu alaykum. 4 million ketdimi? Sog'liqmi? Qo'chqor. Qo'chqormi? Mana 4 million ketdi bunisi. Assalomu alaykum aka, qo'zilar qanchadan bo'ldi qo'zilar? Atog'a? Qanchadan bo'ldi? Hozir. Ha, pulni to'g'ri oling. 5-2 ga. 5-2 ga qo'chqormi? Qo'chqorchalar 5-2 ga. Yaxshi olibsiz. Mana, ketdikmi? Bo'ldimi? Sovg'asiz pul joyi 2 million 600 dan a? Cho janoblar. Nima kerak? Barakasi zo'r. Mana ma'mur, mana shu bola mana ma'mur. Nimaga? Aka qancha bo'ldi bu qo'chqor do'stim? Jamol aka nima dedi ma'mur? 39,5 zo'r olibsizlar. 39,5 ketdi qo'chqor. 39,5 mi? Молодец, zo'r olibsiz lekin. Qo'chqor. Jamol boy. Assalomu alaykum aka, qancha bo'ldi ekan bu? 42. 42. Qo'chqormi, urg'och ekan bular. Aka qancha bo'ldi? Assalomu alaykum. Egasi boshqami? Sog'lig'im bilan ona bolami? Ona bola. Bu отдельно ekan. Egasi ichkaridami? Egasi ichkaridami? Ha, chek beryaptilar. Ko'ringlar, sog'lom qo'ylar. Otaxon, qancha bo'ldi bular hammasi bir joyda? 9 milliondan oshdi, mana otaxon olibdilar. To'ldimi? Olgan odam baraka topsin, sotgandan baraka topsin. Charchamanglar. Kuninglar xayrli o'tsin. To'ldimi? Mana mana shu. Kelishdan xudo xolasa yetishyapti oyog'larga. Aka, qancha bo'ldi bu qashib? Ha, bilishmas ekan. Ship qancha bo'ldi? Qancha so'rayapsiz bunga? 7 million so'ralyapti. 7 million gap yo'q mana. 7, uzr. 7 million so'rashyapti. Kami bor. Egasi endi kelar ekan, mayli. Mana shu Damas ham sotiladi. Xudo xohlasa savdo bo'lsa sotiladi. Charchamanglar. 39 ming, yili 2020. Damas olaman degan akalarimizga Damas zo'rlari, yangilari sotiladi mana shu. Bosh Omonboy. 40 dan charchamanglar. Ha, bo'ldi, savdolashaveramiz a. 7 ming so'rayapman. Bu 7 ming ekan narxi mana. Yili nechi ekan yili? 2020 ekan. Hormanglar, assalomu alaykum. Aka, qancha bo'ldi bu qo'chqorimiz? Aka, qancha bo'ldi qo'chqor? Qancha bo'ldi aka? 5, 4,5. Buqa qancha bo'ldi buqa do'stim? 15,5 dan qaytib buqamiz ana. Akalar qaytyapti mana xudo xohlasa. Ey, hormanglar. Charchamanglar aka. Damas. Qancha bo'ldi aka bu? Qanchadan? 14 dan. Bo'g'ozmi? Qisira 14 dan qaysi sigirimiz mana.